إنا الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli o'quvchilar, singillar, hurmatli talabalar, o'tgan safar 2-3 safardan biri biz, demak, 12-chi darsimizni davom ettiryapmiz. Bugun shu oxirgi mashqlarni o'qib tugatib, uyga bergan vazifalarni tekshirib, keyingi darsimizga o'tamiz. 3-chi mashqda to'xtagan ekanmiz. Xo'p, Zaynabmi deysiz, Sevinchmi deysiz? Zaynab, men ustoza, boshlasam maylimi? Ha, mayli, o'qing Zaynab. Annisil fa'ila fi kullil jumalil atiyati. Quyidagi jumlalarning har biriga, quyidagi jumlalarning har birini muannas qil. Xoroja Muhammadun minal Zaynab, fa'ilini muannas qil. Har biridagi fa'ilini quyidagi jumlalardagi har bir fa'ilni muannas qil. Quyidagi jumlalardagi har bir fa'ilni muannas qil. Xoroja Muhammadun minal bayti. Muhammad uydan chiqdi. Xoroja fe'li modi, Muhammadun fa'ili, min jar, al bayti majrur, jar majrur mutalligi xoroja fe'liga. Xorojat amina Xorojat aminatu minal bayti. Amina uydan chiqdi. Xorojat fe'li modi, aminatu fa'ili, min jar, al bayti majrur. Jar majrur mutalligi xorojat fe'liga. Zahaba al mudarrisu ila al fasli. Mudarris sinfga ketdi. Zahaba fe'li modi, al mudarrisu fa'ili, ila jar. Al-fasli majrur, jar majrur, mutallig'i zahaba fe'liga. Zahabati al-mudarrisatu ila al-fasli. Mudarrisa sinfga ketdi. Zahabat. O'qiladan ustoz? Zahabat fe'li modi, al-mudarrisatu fa'ili, ila jar. Al-fasli majrur, jar majrur, mutallig'i zahabat fe'liga. Yana bitta o'qing. Zahaba abi ila al-mustashfa. Mening otam kasalxonaga ketdi. Zahaba fe'li modi, abu mudof, yoy mutakallim mudofin ila izofa bo'lib fa'il, ila jar, al-mustashfa majrur, jar majrur, mutallig'i zahaba fe'liga. Men davom ettiraveraymi, ustoz? Hop, muannasini o'qimadingiz-ku, Zaynab. Aha, hozir. Zahabat ummi ila al-mustashfa. Mening onam kasalxonaga ketdi. Zahabat fe'li modi, ummu mudof, yoy mutakallim mudofin ila izofa bo'lib fa'ili, ila jar, al-mustashfa majrur, jar majrur mutalligi zahabat fe'liga. Xo'p, kim javob beraman dedi? Men. O'qing. Jalasati bu fil fasli. Talaba sinfga talaba sinfda o'tirdi, o'tiribdi. Jalasa fe'li mozi, at-tolibu fa'ili, fi jar, al-fasli majrur, jar majrur mutallaga jalasa fe'liga. Jalasati at-tolibatu fil fasli. Talaba qiz sinfda o'tiribdi. Jalasat fe'li mozi, at-tolibatu fa'ili. Fi jar al-fasli majrur jar majrur mutallig'i jalasat fe'liga. Xoroja axi minal bayti. Akam uydan chiqdi. Xoroja fe'li mozi, axu mudof, ya mutakallim mudofun ilayh izofa bo'lib fa'ili, min jar al-bayti majrur jar majrur mutallig'i xoroja fe'liga. Xo'p, bir daqiqa. Hozir akam demaymiz, mening akam uydan chiqdi deymiz. Xo'p, tarjima qilayotganda adabiy tilda tarjima qilishga harakat qilamiz. Xo'p. Xorajat uxti mening opam uydan chiqdi. Xorajat fe'li mozi,
أخت مضاف يا متكلم مضاف إليه إضافة بالفاعل من جر البيت مجرور جر مجرور متعلقة خرجت فعلية اقرأ الجملة حاضر يعني سيجيب السؤال برمان فاعل مؤنث كي أزجر يعني جملة قنا خالد تبلر كان فعل قندى خالد تكلر كان فعل آخر أذن شغط ت سكون بلان كلاركن bunu sukun bilan yozlarkan lekin biz uni kasra qilib o'qib kelarkanmiz agar undan keyingi harf ya'ni sukunli bo'lib kelsa undan keyingi masalan jalasati talibatu deydigan bo'lsak undan keyingi harf t ni kasrali qilib o'qib ketar ekanmiz ha demak alif lomli kalima keladigan bo'lsa o'sha so'roq uchun turadigan bo'lsak keladigan bo'lsa demak kasra qilib ulab o'qib ketar ekanmiz. Xo'p, yaxshi. Bo'ldi, rahmat. Sevinchsiz o'qidingiz. Xo'p, Muslima o'qiysizmi? Keyin hozir keyin o'qiganingizdan keyin mash bitta uzun jumlani o'qiysizlar-da. O'qiganingizdan keyin qoidalar bo'lsa, aytib ketasiz, xo'p? Xo'p, bitta kelmaganiga. Xo'p, mayli, o'qiringchi. التمرين الخامس اقرا الجمل الاتيه حاضر ها اقرا الجمل الاتيه ان شاء الله كي نما uchun fathligini o'zingiz tushunasizlar اقرا الجمل الاتيه من الفتى الذي خرج من بيتك الان Hozir sening uyingdan chiqqan o'smir yigit kim? Bu yerda men ismi Stefan bo'lib xabar muqaddam. Al-fata mubtada'i mahar. Allazi ismi mavsula. Xoroja minal baytika al-ana. Baytika al-ana. Xoroja minal baytika al-ana. Jumlasi sila. Xoroja fe'li modida. Tabiiy. Hozir. Minal baytiga deb talaffuz qilsa. Min baytiga. Manil fatallazi xoroja min baytikal ana. Hozir sening uyingdan chiqqan o'smir yigit kim? Man ismi istifhom xabar muqaddam. Al fata mubtada'i muakhar. Allazi ismi mavsula. Xoroja min baytikal ana jumlasi sila. Xoroja fe'li modi tagida huwa domir mustatir harfi jar. Bayti butta mudof. Ka domir muttasili mudofin ilayh. Izofa bo'lib minga majrur. Jar majrur bo'lib mutallig'i xoroja fe'liga. Al ana. ظرف مکان بود اسم موصوله بلند جمله ایسله برگلیکت الفتاگه صفت بوب که بود خب ظرف مکان قنده سراغ جواب بولده ظرف مکان که قنده سراغ برمز قچان ظرف مکان ما قچان بسه ظرف زمان چونده Hozir devomizda hozir bo'lsa bu zarfa zamon bo'ladi. Zarfa zamon bo'ladi. Demak, bu jumladagi al-ana zarfa zamon bo'ladi. Zarfa makon qayerda so'rog'iga javob bo'ladi. Bu biz qachon deb beramiz savolni. Hozir qachon? Zarfa zamon. Xo'p, davom eting. Huva bunu ammi U mening amakimning o'g'lidir. Huva butta domir munfasil bo'lib mubtado. Ibnu mudof. Ammi mudofun ilayh. Yana mudof. Ya mutakallimi mudofun ilayh. Izofa zanjiri bo'lib xabar. Yaxshi. Endi mana bu keyingi mayli yana pastidan ikkinchisini ham o'qing. Manil fatatul lati خرجت من بيتك الآن يا محمد. إي محمد
Hozir sening uyingdan chiqqan o'smir qiz kim? Man ismi istifham bo'lib qoldim. Al-fatatu mubtada'i muakhar, allati ismi mavsula. Xorojat min baytikal ana bu jumlasi sila. Xorojat fe'li modi tagida hiya domir mustatil fa'il bor. Min harfi jar. Bayti mudof, kiya domir muttasili mudofin ilayh, izofa bo'lib minga majrur, jar majrur bo'lib mutallig'i xorojat fe'liga. Al ana bu yerda zarfa zamon, ya'ni do Muhammadu munodo. Xorajat min baytikal hozir muslima xorajat min baytikan xorajat min baytikal ana jumlasi allati ismi mavsulasiga sila qilib xorajat min baytikal ana jumlasi sila ismi mavsula bilan birga yo allatiga bu jumlasi sila bo'ladi ismi mavsula bilan jumlai sila birgalikda al-fatatul al-fatatuga sifat bo'ladi. Yaxshi. Javobi hiya bintu xolati. U mening xolamning qizidir. Hiya bo'ta domir munfasil bo'lib mubtado, bintu mudof, xolatu mudofin ilay, xolati mudofin ilay, yana mudof, ya mutakallimi mudofin ilay, izofa zanjiri bo'lib xabar. Xo'p, yaxshi. Muhsina pashitdamisiz? Pashitdaman. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va barakotuh. O'qing qadarni. Limanil miftahul ladzi alal maktabi. Yozuv stolining ustidagi kalit kimniki? Li harfi jar, man ismi istifho majrur, jar majrur bo'lib shibhi xabar muqaddam. Al miftahu mubtada'i muakhar, allazi ismi mavsulasi. Ala jar, al maktabi majrur, jar majrur bo'lib jumlasi sila bo'lib kelyapti. Allazi ismi mas'ulasiga jumlasi sila, jumlasi sila bilan allazi ismi mas'ulasi birgalikda al miftahuga sifat bo'lib kelyapti. Huva lil mudarisi. Huva lil mudarisi, u mudarisnikidir. Huva domir munfasil bo'lib mubtada, li harfi jar, al mudarisi majrur, jar majrur bo'lib shubhi xabar. Liman is-sa'atu allati ala sariri. Kravatning ustidagi soat kimniki? Li harfi jar, man ismi istifhom bo'lib majrur, jar majrur bo'lib shubhi xabar. As-sa'atu mubtada'i muakhar, allati ismi mas'ulasi. Ala harfi jar, as-sariri majrur, jar majrur bo'lib ismi mas'ulasiga jumlasi sila bo'lyapti. Ismi mas'ulasi bilan jumlasi sila naqaga as-sa'atuga sifat bo'lyapti. Xiya lizavji uxti. U mening onamning sinfdoshi, opamning sinfdoshidir. Xiya domir munfasil bo'lmoq. Xiya lizavji uxti, ya'ni stol kravatning ustidagi soat kimniki? U sinfdoshimning, shunaqa bo'ldi. U opamning sinfdoshinikidir degan. U meni yo'q, sinfdoshi qani qaysi? Zavji. Shit, xo'p, bu yerda zavju nima degani? Ha, voy. Turmush o'rtog'i degani. Ha, zamili deb tushunaman. Xiya li zavji uxti, u mening turmush o'rtog'imning soatidir. Yo'q. Yo'q, u opamning turmush o'rtog'inikidir. Ha. U opamning turmush o'rtog'idir. Ha, tushundim ustoza. Tushunarlimi? Ha, noto'g'ri yozganman. Xiya domir munfasil bo'lib mubtada, li harfi jar, zavji majrur, ham mudof bo'lyapti. Uxti mudofi ilay, uxtu yana mudof bo'lyapti. Ya mutakallimi mudofi ilay, izofa bo'lib xabar bo'lyapti. Qanaqa xabar? Oltin shibhi xabar bo'lyaptimi? Yo'q, oddiy xabar, shibhi xabar. To'ppa to'g'ri. Li jar bor-ku, shibhi xabar.
6-sinf. Xo'p, yaxshi, rahmat. Yo, bo'ldi, yetadi. Amina, o'qing. Ikki qatorini. Oldin berilishini o'qing-dan keyin ikki qatorini o'qing, xo'pmi? Amina, eshitdingizmi? Xo'p, Ziyoda, bu o'qiysizmi? أكمل الجمل الآتية بوضع اسم مفصول مناسب الذي التي في الفراغ بوشير لريا الذي التي مناسب اسم مفصول عن قيب ويداجي جملة لارنا تولدر الكتاب الذي زيادة با حاضر زيادة با حركة لارنا خطا قلب وقدس باش قدتان شاشر مثلا اتبار بلانقي berilganni akmilil jumalal atiyata biwad'i ismu biwad'i ismu nega ismu biwad'i ismin yo'q biwad'i ismin mafsulin min mana qasdi tanvinmidi shuni noto'g'ri qo'yib ketdim tanvin kasra tanvin kasra biwad'i ismu بوضع اسم مفصول مناسب الذي التي في الفراغ بوشير لارجا الذي التي مناسب اسم مفصولا قويب قويدايجي جملة لارنا تولدر الكتاب الذي على المكتب للمدرس yozuv stolining ustidagi kitob mudarrisnikidir. Kitabu mubtado allazi ismi mavsula ala jar al maktabi majrur jar majrur jumlasila li jar al mudarrisi majrur jar majrur shibhi xabar. Hozir Ziyoda opa. Hozir. Demak, allazi ismi mavsula dedingiz. على جر حرف المكتبي مجرور جر مجرور بولب دمك بو جملة سلا ديمس الكتاب بو صفت يعني قيس كتاب يازو سولنين استداغي كتاب دمك بو تركيبمز بيت اندان كيين خبر گوتامز يعني لي جر المدرسي مجرور جر مجرور شبه خبر ikkinchi nomi al-qalamul ladzi fi haqibati maksurun mening sumkamdagi qalam siniqdir al-qalamu mubtado allazi ismi mavsula fi haqibati allazi sifat mavsula sifat mavsula sila al-qalamuga sifat bo'ladi bitta allazi ismi مفصولة في جر حقيبة مجرور يعني مضاف يا متكلم مضاف إليه جر مجرور إضافة بولب جملة سلا مكسور خبر هاب زيادة با شاشل مازدان جواب برامز هاب القلاء يوق أنا قنوة ديدة چالكاش بوب كتت دي أدام أنا قبو قال دي ما ديدة يقات قويد طب القلم مبتدا الذي اسم مفصول في حقيبتي جمله سلسله في جر حرف حقيبتي مجرور عند حقيبته مضاف ياي متكلم مضاف اليه اضافه بولب في جه مجرور الذي جه سله القلم كصفه خوبمه كتمه كتلغي شو طرزه بولش كيري كين مكسور خبر دب ايتامز Xo'p, ketma-ketligi esingizdan chiqmasin. Tartib bilan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Jar majrur izofa bo'lib jumlasi sila desa ham bo'ladi, o'ylamanda. Unda alohida qilib aytishim kerak ekanda. Yo'q, to'g'ri aytasiz. Yo'q, to'g'ri aytasiz. Siz shunaqa aytmayapsiz. Ketma-ketligini to'g'ri aytasiz. Hozir to'g'ri aytasiz. Boya jumlani butunligicha tarkib qilganingizda chalkashib ketdi-da. O'qiyman ustoz. Xo'p.
خب یعنی بیتست نقی قالی قریله آلدن بنا شو نمدیده اللذی یا که بانسم اللذی اسم مفصول است دنگین سلان اتمز سلان ترکیب قلمز سلان ترکیب قگنمز دنگین او اوزدن آلدنگی قیسی سوزگی تگیشلی یعنی قیسی سوزگی صفتلیگین ات بگنمز دنگین آخر ده خبر ایتمز ترکیب قطورب کهین انقصن ایتمز یا باشت اتوالمز هم انقص جمله سلانه کهین ترکیب قلمز برشت مثلا مثلا الذي اسم مفصول في حقيبتي جملة سلسلة في جر حرف حقيبتي مجرور حقيبته مضاف يوم متكلم مضاف إلى إضافة بولب في مجرور دمك الذي سلسلة يوكي بمسام إضافة بولب دمك في مجرور القلم صفت دیمز بولد بزن ایچیمز گیری بگن نرسه خبر رو آخر دی ایچیمز گیری بعضی طلبه خبر ایتوات دیدی یعنی الازی الازی اسم مفصول از که قیتب گیلیب کین او فلان سوزگی صفت دی بیتلوات چون ترالدن ما؟ دام ایدی السیار تلتی خرجت من المستشفى مستشفى الان tabibil jadidi hozir kasalxonadan chiqqan mashina yangi tabibnikidir as-sayyaratu mubtado allati ismi mavsula xorajat min al-mustashfal ana jumlasi sila mavsula sila as-sayyaratu sifat allati ismi mavsula xorajat fe'l modi tagida domir hiya domir مستتر فایل بار من جر المستشفى مجرور جر مجرور متعلق خرجت فیلگه الان ظرف زمان لی جر الطبیب مجرور جر مجرور شبه خبر منعود الجدیدی نعت خب یخشه برنسته انچه یخشه جواب بیرودگنده شاشلمستن جواب بیریله خب هممزگی تگیشتی بنارسه خب امینه شیدتم سیز؟ خب ام قاسم اوقی سیز من؟ الکل بول لذی کلدی که من السلام علیکم و رحمت الله برکاته علیکم السلام و رحمت الله برکاته الکل بول لذی فی الحدیقاتی مریضون بغدگی کچوک کسل در الکل بو مبتدا الذي اسم مفصول في جر الحديقة مجرور جر مجرور بولب جملة سلة سلة مفصول بولب الكلب صفة مريض خبر بس نوقي الفتى الذي خرج من المسجد الآن الان بنول مؤذنی حاضر مسجدتن چقن اسمر باله مؤذنین اغلی در حاضر امو قاسم خارج حاضر امو قاسم خارج من خارج من المسجد الان بنول مؤذنی مسجد الان بنول مؤذنی اگر اولا بقی دیم بسیز اگر این بول بوقیدیم بسیز خارج من المسجد الان ابن المؤذنی دب اقصیزم بولاده الفتى الذي خارج من المسجد الان ابن المؤذنی دیمانا خوش بوقیدیم این دور بود یخش حاضر مسجدتن چقن اسمار یگید مؤذنین اغلی در الفتى مبتدا الذي اسم مفصول خرج في الماضي تجد خوة زامر مستتر فاعل بار خرج من المسجد الآن بو سلة كلمة جملة سلة بولة متعلقة خرج في الجبوات المنتهى قل ديان بوزيك خرج في الماضي تجد خوة مقاسم مقاسم متعلقه خارج جدي ميمس من قرين خب زمت الذي مفصول خارج يوق
hozir. To'g'ri, to'g'ri. Xoraja minal masjidil ana. Xoraja minal masjidil ana jumlasi. Sizlar xoraja endi fe'l modi eting. Xoraja fe'l modi tagida huwa mustatir fa'ili bor. Min jar al masjidi majrur. Jar majrur bo'lib, mutalligi xoraja fe'liga. Al ana zarf zamon. Ibnu mudof. Al muaddin mudofun ilay. Hozir. Izofa bo'lib. Izofa bo'lib. Xabar. Xabar bo'ldi. Xabar bo'ldi. Izofa bo'lib xabar. Hop. Hop. Yangidan qo'yaymi yoki? Tilka al-battatul lati tahta al-shajarati. O'qing, uchinchisini ham o'qing. Li bintil fallahi. Eshitilyaptimi? Ovozim eshitilyaptimi? Ha, eshitilyapti, eshitilyapti. Eshitilyapti, lekin hozir bitta savol beraman. Nimaga endi tahtil shajarti deb o'qasiz? Shi qanday harf? Ha, hozir. Umuqosim. Hop, ovozingiz kelyapti. Nima uchun sizga savol beraman? Nima uchun tahtil shajarati deb o'qasiz? Shi qanday harf? Tahtil shajarati bo'ladi. Endi. Tilka al-battatul lati tahtil shajarati li bintil falahi. O'rdak anaqa anovi daraxtning tagidagi o'rdak dehqonning qizinikidir. Bu yerda tilka ismi ishora bo'lib mubtado. Hozir Umuqosim. Nabiy. Umuqosim. Umuqosim. Nabiy. Hozir oxirdan aytamiz, qarang. Daraxtning tagidagi ana u daraxtning tagidagi ana u o'rdak deymiz. Daraxtning tagidagi ana u o'rdak dehqonning qizinikidir. Tilka ishora bo'lib mubtado, albatta tu bu yerda anaqa tilkadan badal allati ism mafsula tahta mudof zarf makon bo'lib mudof ash-shajarati mudofun ilayh izofa bo'lib jumlasi sila mafsula albatta tuga sifat bo'ladi. Hop, endi li jar li bintida. Li jar binti majrur, jar majrur bo'lib shibhi xabar. Yo'q. Li bintil fallahi. Li jar binti majrur izofa bo'lib shibhi xabar bo'ladi-da. Binti fallahi shibhi xabar bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Demak, li jar binti majrur binti mudof al fallahi mudof ila, demak, izofa bo'lib li majrur bo'lib shibhi xabar. Yaxshi. Shibhi xabar. Yaxshi. Zaman ham o'qing. Kim muxlisa sizmisiz? O'qing, siz aytmoqchi edim. Al-baytul jadidu allazi fi zalika shari'i li waziri. Hozir. Muxlisa. Ulab o'qaymiz. Al-baytul jadidu allazi fi zalika shari'i. Shidan keyin alif bor. Demak, uni o'shanga beraman. Shari'i lil waziri. Shari'i li waziri. Lil vaziri bitta ikkita la bor. Li bor, keyin yana bitta la bor. Lil vaziri. O'sha ko'chadagi yangi uy vazirnikidir yoki ana u ko'chadagi yangi uy vazirnikidir. Aha, shu to'g'ri. Al baytu mubtado man'ut. Al jadidu nat. Allazi ismi mafsula. Fi zalika shari'i. Bu yerda sila jumla. Fi jar zalik ash-shari'i zalikadan badal li jar
Al-Waziri majrur jar majrur bo'lib shubhi xabar. Hozir, muxlisa, muxlisa. Endi qarang. Demak, al-baytun al-baytun mubtado dediz, man'ud dediz, al-jadidin na'd dediz, allazin ismi mafsul dediz. Fi jar aytishim kerak. Sila jumla, ismi mafsul va sila jumla al-baytuga sifat. Yaxshi. Endi xabar edik. Endi al-lija Al-Vaziru majrur, jar majrur bo'lib shibhi xabar. Lijar al-Vaziri majrur. Yaxshi. Keyingisini o'qing. Keyingisi ad-darsu ad-darsu allazi ba'da haza darsi sahlun jiddan. Bu darsdan keyingi dars juda osondir. Ad-darsu mubtado, allazi ismi mavsula, ba'da haza darsu darsi bu yerda sila jumla ba'da bu yerda zarfu zamon mudof keyin haza ismi ishora mudof ila izofa bo'lib jumla sila ad-darsi esa hazadan badal ismi mavsula va sila jumla ad-darsuga sifat sahlun xabar jiddan esa maf'ulin mutlaq. Yaxshi, mashalloh, barakalloh. Xo'p. Yana bitta o'qing-chi, mayli, uchinchisini ham. Manil fatatu lati lati jalasat amamal mudarrisati mudarrisati. Javobini ham o'qing ustoz yoki? Yo'q, faqat shu anaqasini o'qing, shu savolni. Mudarrisati. Bu yerda o'qituvchi ayol, ya'ni to'g'risida o'tirgan o'spirin qiz kim? Demak, xonada desa ham bo'ladi, yonida o'tgan kim? Man ismi istighfom xabar muqaddam, al-fatatu mubtado'i muakhar, allati ismi mavsula, jalasat amamal mudarrisati bu yerda sila jumla jalasat bu yerda fe'l modi ta'kidda hiya mustatir fa'ili bor amama zarf makon mudof al mudarrisati mudof ila izofa bo'lib mutallaqi jalasat fe'liga ismi mavsula va sila jumla al fatatuga sifat yaxshi mashalloh barakalloh o'qing keyingisini ham o'qiymi Hiya talibatun hiya talibatun min Malaziya bo'ladi, Malaziya. Hozir. Hozir. Keyin alif turibdi, t'dan t harfidan keyin alif turibdi. Hiya talibatun min Malaziya. Hiya talibatun min Malaziya bo'ladi, Malaziya. U malaziyalik talabadir. Qiz. Istalaba hiya domir munfasil mubtado at-talibatun bu yerda xabar minja at-talibatun emas talibatun xabar alif lam yo'q talibatun talibatun xabar minjar malaziya bu yerda majrur jar majrur bo'lib mutallaqi talibatun talibatunga rahmat muxlisa ancha yaxshisiz Xo'p, Sodat, oxirisini siz o'qiysizmi? Aha, xo'p, ustoz. Atilkal haqibatul lati tahtal maktabi laka ya Xolidu. Ey Xolid, partaning tagidagi anavi sumka senikimi? A harfi istifhom, tilka ismi ishora bo'lib mubtado. Al haqibatu tilkadan badal. Allati ismi mavsula, tahta mudof hamda zarf makon, al maktabi mudofun ilayh izofa bo'lib allaziga jumlasila haqibatiga sifat. Hop, allati dedingizmi? Allazi dedingizmi? Allati. Aha, yaxshi, to'g'ri. Nima uchun allati? Allaziga qo'ymadingiz. Albatta, anaqa muannas jinsida kelyapti. Sumka so'zi. To'g'ri. To'g'ri, yaxshi. Li jar ka domir muttasil majrur, jar majrur bo'lib shibhi xabar, ya nido Xolidu munodo. La hiya li sodiqi Muhammadin. Yo'q, u do'stim Muhammadnikidir.
صديقي دوست أوسس. طغرة. لا حرف رد هي ضمير متصل بولب. يق ضمير منفصل بولب مبتدا. لي جار صديقي إضافة بولب مجرور محمدين. يق. لي جار صديق مضاف يا متكلم مضاف إليه. حمد أوزيانا مضاف محمدين مضاف إليه. بلي دين. أنا شيء تقرير يعني دوستم محمد نقدر دوستم كم نقدر محمد نقدر صديقي دام بدل بولاد محمد صديقي شارلم خبر يوم السوز بيت شو صديقي دام بدل بولا خمسة لي دان كينجس الشبه خبر بكده شنارلم سدف سيز أقدس ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوك مادم سوزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندك قديسما. خب من ماشوا على زي التي دي جملة لانو قيمس. خب أولتنش ماشقة برنش كين سنة. الكتاب الذي على المكتب للمدرس. يازو ستولن استداغي كتاب مدرس نكدر. الكتاب مبتدا الذي اسم مفصولة على جر المكتب مجرور جر مجرور بولب جملة سلسلة. مفصولة سلا الكتاب كصفات لي جار المدرس مجرور جار مجرور بولب شبخي خبر ما شاء الله بارك الله كينز نوقي القلم الذي في حقيبتي مكسور منين سمكامدغي قلم سنقدر القلم مبتدا الذي اسم مفصولة في جار حقيبتي مجرور حقيبتي مضاف يا متكلم مضاف إليه إضافة بولب في مجرور جر مجرور بولب جملة سلا مفصولة سلا القلم صفات مكسور خبر يخشى ما شاء الله بارك الله أميدة أقينسز ها السيارة التي خرجت من المستشفى الآن للطالب الجديد يوق دقات بلانقين للطبيب الجديد للطبيب الجديد Hozir kasalxonadan chiqqan mashina yangi tabibnikidir. As-sayyaratu hada allati ismi mafsul kharajat ila mazi tagida hiya damir mustatir khayba inja al-mustashfa majrur majrur mustashfa majrur al-ana zarf zaman allazi kharajat min al-mustashfa al-ana jumla silsila مفصول سلا سيارة جسفات السيارة جسفات سيارة جسفات ليجار طبيبي مجرور حمد من طبيبي منعود جديدي نعت حاضر أميدة ليجار الطبيبي مجرور ألف لام بابت ألف لام لين تلفظ خلامس عند الجديدي عند نعت ديمس شنو نعلم ألف لام تلفظ خلامس الطبيبي مجرور الطبيبي حمد منعود الجديدي نعم جار مجرور بولب نميكي جار مجرور بولب خبر شبخي خبر نعم شبخي خبر نمو چون شبخي خبر؟ چون كي جار مجرور كي وات بوده طب دور جار مجرور بولب كي وات خب طور تنسي موقع الكلب الذي في الجد في الحديقة مريض خب الذي ددزما التي ددزما التي ددم خب نما چون التي شو سال نطور خبويدم دوام يوكي باغ موانس لگه تما بود تس بار لگه چون التي خبويدم يوك بز اونگه قرامي مزده الكلب الذي بولش كريكا وزر استاذ الكلب الذي في الحق حديقتي مريدن مريدن مريض باغدغي كوچك كسالدر الكلب مبتدا الذي اسم مفصول في جار الحديقة مجرور جار مجرور جار مجرور بولب جملة سلا مفصول سلا الكلب صفات مريض خبر يخشى يخشى ميدا ما شاء الله بارك الله
savollaringiz bormi? Bu darsimiz bo'yicha savollaringiz bormi? Xo'p, bu dars bo'yicha savollaringiz bo'lmasa, endi bugun siz bilan yangi mavzuni, yangi mavzularimizni o'rganishni davom etamiz. Ad-dars us-salisa ashara. 13-chi dars. Ad-dars us-salisa ashara, 13-chi dars, al-qismul alifu. Ya'ni alif qismi, a qismi. Xo'p, bugun siz bilan biz ko'pliklar haqida gaplashamiz. Birinchi bo'lib o'tgan darslarimizda, ya'ni dars birinchi darsimizda biz sizlarga haza, hazihi, ya'ni haza ismi olmoshi haqida gaplashgan edik. Yana demak, hazihi ismi olmoshi haqida gaplashgan edik. Demak, haza ismi olmoshi ism ishorasi, haza ism ishorasi demak muzakkar jins uchun ishlatiladi. Hazihi ismi ishorasi muannas jins uchun ishlatiladi degan edi. Demak, haza, hazhi ismi ishoralari, ko'rsatish olmoshlari birlik uchun ishlatiladi. Endi arab tilida, demak, shu haza, hazihini ko'plik shaklida mavjud. Masalan, haza bu, hazihi bu qiz degan ma'noda. Demak, bular, bular kishilar yoki bo'lmasam bular ayollar deganda, demak, ko'plik shakli ham bor. Haza bilan hazihini ko'plik shakli bitta holatda yasaladi. Endi birinchi jumlamizga qaraymiz. Man haula'il fityatu tibalu ya aliyu. Man haula'il fityatu tibalu ya aliyu. Ey Ali, bu o'z aslida bular, lekin biz demak lar qo'shimchasi oxirida aytamiz. Bu uzun o'smir yigitlar kim? Ey Ali, bu uzun o'smir yigitlar kim? Ya'ni bular uzun o'smir yigitlar deb demak jumlaga lar qo'shimchasini ikki martadan ifodalamasdan faqatgina oxirida demak bir marta ifodalab jumlani tamom qilamiz. Ey Ali, bu uzun yigitlar kimlar yoki bo'lsam kim deb aytgan bo'ladi. Mana shu yerda man ism istifhami xabar muqaddam. Haula'i mana bu ism ishora, demak haza birlikda ishlatilardi. Haza birlikda muzakkar jinsi uchun ishlatilardi. Hazihi u birlikda muannas jinsi uchun ishlatilardi. Endi haza, hazihini ko'plik shakli haula'i bular bo'ladi. Muannas jinsga ham bular deganda haula'ini ishlatamiz. Muzakkar jinsga ham bular deganda haula'i ko'rsatish olmoshini ishlatamiz. Demak, man ism istifham bo'lib xabar muqaddam, haula'i ism ishora bo'lib ibtidoi muakhar. Endi al-fityatu sil bilan biz o'tgan darsimizda o'tdik. Fatan o'smir yigitni ko'plik shakli al-fityatu bo'ladi. Oxiri tamarbuti bilan yoziladi. Demak, bu shunday qabul qilingan yozilishi, ya'ni shunday shu holatda eslab qolishimiz kerak. Demak, al-fata yoki bo'lmasam fatan o'smir yigit birlik jinsida bo'ladi. Birlikda bo'ladi. Al-fityatu demak ko'plikda bo'ladi. Demak, haula'i demak ishora bo'lib mubtado'i muxar. Al-fityatu haula'idan badal deymiz. Al-fityatu man'ud, at-tivalu na'at. O'z aslida tovilun edi, endi ko'plik shakli at-tivalu bo'ldi. Demak, al-fityatu man'ud, at-tivalu na'at. Yanado aliyu munodo. Xo'p, endi qaytaraman shu jumlani. Man haula'il fityatu tivalu ya aliyu. Ey Ali, bu uzun ya'ni bu uzun o'smir yigitlar kimlar? Yoki kim desak ham bo'ladi. Man ismi istifham bo'lib xabar muqaddam, haula'i ismi ishora bo'lib mubtado'i muakhar, al-fityatu haula'idan badal, o'zi man'ud, tivalu nat yanado aliyu nado. Mana shu yerda yana siz bilan biz qoida o'tamiz. Arab tilida muzakkar ko'pliklar ikki xil ko'rinishda yasaladi. Arab tilida muzakkar ko'plik demak ikki xil ko'rinishda yasaladi.
Birinchi ko'pligimiz to'g'ri ko'plik deyiladi. Ya'ni to'g'ri ko'plik degani jam'u salim deb arab tilida aytiladi. Demak, birinchi ko'plik to'g'ri ko'plik deyiladi. Arab tilida jam'u salim deyiladi. Jam'u salim degani to'g'ri ko'plik deyiladi. To'g'ri ko'plik kalimaning oxiriga vov, nun qo'shish bilan yasaladi. To'g'ri ko'plik kalimaning oxiriga vov, nun qo'shish bilan yasaladi. Masalan, hozir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-chi qatorga qaranglar. Ahum mujtahiduna. Mana shu yerda mujtahidun o'zi tirishqoq kishi yoki masalan tirishqoq degan ma'noda oxiriga vov, nun qo'shiladi. Demak, arab tilida muzakkar to'g'ri ko'plik kalimaning oxiriga vov, nun qo'shish bilan yasalar ekan. Demak, ahum mujtahiduna. Yo'q, u emas, zumala u emas. Pastida yana. Naamdan keyin pastda. Mana o'zi aslida mujtahidun tirishqoq edi. Mana shu kalimani oxiriga vov, nun qo'shish bilan to'g'ri ko'plik yasaldi. Mujtahiduna bo'ldi. Ya'ni tirishqoqlar degan ma'noda ishlatiladi. Bu to'g'ri ko'plik shakli. Endi arab tilida yana muzakkar siniq ko'plik mavjud, ya'ni siniq ko'plik. Siniq ko'plik kalimani ichini sindirish bilan yasaladi. Ikkinchisi siniq ko'plik. Siniq ko'plik kalimani kalimaning ichini sindirish bilan yasaladi. Arab tilida siniq ko'plik jam'u taksir deb aytiladi. Jam'u taksir bu siniq ko'plik deyiladi. O'zi kisara degan sindirmoq, sindirdi degan ma'noni beradi. Xo'p, demak, qaytaraman, arab tilida muzakkar ko'plik ikki xil ko'rinishda yasalar ekan. Birinchisi to'g'ri ko'plik, to'g'ri ko'plik kalimaning oxiriga vov, nun qo'shish bilan yasaladi. Endi ikkinchisi siniq ko'plik. Siniq ko'plik kalimalarning ichini sindirish bilan yasaladi. Siniq ko'plikka bitta qolip yoki bitta shakli mavjud emas. Bu siniq ko'plikda keladigan kalimalarni, so'zlarni biz yodimizda saqlab qolib, yozdimizda saqlab qolamiz yoki bo'lmasa shu lug'at kitoblaridan ko'rib bilib olamiz. Mana birinchi jumlamizda ham من هؤلاء الفتية الطوال يا أي علي بو زون أسمر يجتلار كم ديجانز ده الفتية تو من أبو يرد سنخ كوبيك خالد كي بده چون كي برنش شكل فتن يكي بول مثلا الفتاة خالد ده عند الطوال من أبو يام سنخ كوبيك شكل ده يسال وده وده أصل ده كلمة برلجة طويل الطويل إده دمي birlik shakli attovilu, ko'plik shakli attivalu bo'ladi. Sizlar bilan biz o'tganmiz, man'ut bilan nat, demak, to'rt xil holatda bir-biriga mos keladi dedik. Demak, man'utimiz birlikda bo'lsa, natimiz birlikda bo'ladi, man'utimiz ko'plikda bo'lsa, natimiz ham ko'plikda bo'ladi degan edik. Demak, alfitiyatu bu yerda man'utimiz ko'plik shaklida bo'lganligi uchun attivalu ham, demak, ko'plik shaklida yasalmoqda. Xo'p, endi pastdagi jumlaga o'tamiz. Hum tullabun juddudun. Ular yangi talabalardir. Hum, demak, bu ham ko'plikda kelyapti. Ular yangi talabalardir. Hum domir munfasil bo'lib mubtado. Tullabun xabar man'ut, juddudun na'at. Mana bu yerda ham birlik shakli talibun edi. Demak, tullabun ko'plik shakli bo'ldi. Jadidun yangi birlik shaklida edi. Demak, ko'plik shakli judun bo'ldi. Mana bu ikkita kalima ham siniq ko'plik jam'u taksir holatida kelyapti. Min aynahum. Ular qayerdan? Min jar harfi ayna ism istifham bo'lib majrur, jar majrur bo'lib, demak, shibiy xabar muqaddam. Hum domir munfasil bo'lib mubtado mo'akhar. Hum min Amerika. Ular Amerikadandir. Hum domir munfasil bo'lib mubtado,
Men jar amrik majrur jar majrur bo'lib shubhi xabar. Ahum zumalauka. Ular sening sinfdoshlaringmi yoki o'rtoqlaringmi degan ma'noda ham keladi. A harfi istifham hum domir munfasil bo'lib mubtado zumalau mudof ka domir muttasil mudofun ilayh idova bo'lib xabar. Mana shu yerda ham o'zi demak aslida zamilun birlik shaklida zumala u demak ko'plik shaklida bo'ldi. Demak zamilun ham ko'plik shakli jam'u taksir shaklida yasalar ekan. Ya'ni siniq ko'plikda yasalar ekan. Mana shu kalimalarga ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, kalimani qatlarini dur sindirish bilan demak ko'plik hosil qilinmoqda. Na'am, hum zumala'i. Hum fi fasli. Ha ular mening sinfdoshlarim, ular mening sinfimdadirlar. Qaytaraman. Ha ular mening sinfdoshlarim, ular mening sinfimdadirlar. Na'am, harf javob. Hum domir munfasil bo'lib mubtado, zumala'u mudof, yoy mutakallim mudofun ilayh idofa bo'lib xabar. Hum domir munfasil bo'lib mubtado, fi jar fasli majrur, faslu o'zi yana mudof, yoy mutakallim mudofun ilayh idofa bo'lib fi majrur, jar majrur, shibhi xabar. Ahum mujtahiduna. Ular tirishqoqlarmi? A harfi istifham. Hum domir munfasil bo'lib mubtado, mujtahiduna xabar. Mana bu yerda mujtahidun kalimasi bu jam'u salim deyilar ekan, ya'ni to'g'ri ko'plik deyilar ekan. Mana bu kalimani oxiriga faqatgina vov nun harfini qo'shish bilan ko'plik shakli yasalyapti. O'zi kalima mujtahidun umuman o'zgarmayapti. Faqatgina oxiriga vov nun harfini qo'shish bilan demak ko'plik shaklini yasab qo'yamiz. Demak, bu turdagi ko'plik shakli jam'u salim deb aytilar ekan. Xo'p. Na'am, hum mujtahiduna. Na'am, hum mujtahiduna. Ha, ular tirishqoqdirlar. Ha, ular tirishqoqdirlar. Na'am, harfi javob. Hum domir munfasil bo'lib mubtado, mujtahiduna xabar. Ma asma'uhum. Ularning ismlari nima? Ma istifham bo'lib xabar muqaddam, asma'u mudof, hum domir muttasil mudofun ilayh idova bo'lib mubtado-i muakkar. Mana bu yerda ham asma'uhum bo'lib o'zi aslida birlik shaklida ismun edi. Ismun kalimasini ko'pligi jam taksir, ya'ni siniq ko'plikda yasalar ekan asma'u bo'lar ekan. Mana bu yerda ham, bu jumlamizda ham asma'u ko'plik shaklida kelyapti. Birlik shakli ismun, ko'plik shakli asma'u bo'lib ketyapti. Asma'uhum yasirun va Zakariya va Musa va Abdullohi. Ularning ismlari Yosir, Zakariyo, Musa va Abdullohlardir. Ularning ismlari Yosir, Zakariyo, Musa va Abdullohdir. Yosir va Abdullohdir. Asma'u mudof. Hum domir muttasil mudofun ilayh idofa bo'lib mubtado, yasirun xabar, vav atf, zakariya xabar, vav atf, musa xabar, vav atf, abdu mudof, allohi lafzi jalolasi mudofun ilayh idofa bo'lib xabar. Mana bu jumlamizda har bitta so'zidan keyin vav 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 atf bog'lovchisi yozilgan, lekin tarjimada bizning o'zbek tilimizda bitta so'z yoki masalan bog'lovchilar
ketma-ket qaytarilmaydi. Mana bu yerda masalan bizning o'zbek tilimizda o'zimizda virgul bilan ifodalanadi. Masalan, Yosir, virgul, Zakariyo, virgul, Musa oxirgi so'zga kelganda va Abdullohdir deb, demak, o'sha so'zdan oxirgi, oxirda faqat bitta va bilan ifodalaymiz. Shu narsaga demak ahamiyat beramiz. Mana bu yerda, demak, arab tilida har bitta so'zdan keyin bog'lovchi va kelgan bizning o'zbek tilimizda bitta jumlada bog'lovchilar 2-3 marta takrorlanmaydi, balkim o'rtasiga virgul, virgul bilan ifodalanib, oxirda, demak, bir marta, demak, va deb va bog'lovchisini yozib jumlani yozamiz. Va man haula'ir rijalul qisaru. Va bu kichkina kishilar kim? Yoki kimlar? Va bu kichkina kishilar kimlar? Qisqa. Va bu qisqa kishilar kimlar? Va atfa man ism istifham bo'lib xabar muqaddam, haula'i mubtada mu'akhar. الرجال هؤلاء إذن بدل منعت القصار نعت هم حجاج أولار خاجلاردر هم ضمير منفصل بولب مبتدا حجاج خبر منا بو يردا هم حجاج كلمة جمع التكسير يعني السنغ كوبلك دا يسال يبت من أين هم؟ والقيردن. من أين هم؟ والقيردن. من جار حرف أين اسم استفهام بولب مجرور. جار مجرور شبه خبر. هم ضمير منفصل بولب مبتدا مؤخر. بعضهم من الصيني وبعضهم من الياباني. Ularning ba'zilari Xitoydan va ba'zilari Yaponiyadandir. Mana bu yerda ham ikkita joyda ba'duhum ba'duhum degan, ya'ni ularning ba'zilari Xitoydan va ularning ba'zilari Yaponiyadan deb aytmaymiz, ya'ni ularning so'zini, demak, bir marta ishlatamiz. Ularning ba'zilari Xitoydan va ba'zilari Yaponiyadandir. Ba'du mudof, hum domir muttasil mudofun ilayh, idofi bo'lib mubtado, min jar as-sini majrur, jar majrur shibhi xabar. Vav atf, ba'du mudof, hum domir muttasil mudofun ilayh, idofi bo'lib mubtado, min jar al-yabani majrur, jar majrur shibhi xabar. Ustoza, mana shu yerda men ayna deganda hum deganda munfasil domir munfasil deb qo'ydingiz, munfasil bo'ladimi shu yerda? Muttasil bo'lmaydimi? Yo'q, munfasil bo'ladi, chunki alohida kelyapti-ku min ayna hum. Ha, alohida munfasil. Faqatgina mubtado mu'akhar bo'lib kelyapti, jumlaning oxirida kelyapti. Ha, xo'p. Innal Mustafa va astiqo'uhu. Mustafa va uning do'stlari qayerda? Ayna ism istifham bo'lib xabar muqaddam, al-Mustafa ibtidoi mu'akhar. Mana bu yerda, demak, al-Mustafa, Mustafa insonning ismi, alif lam bilan yozilar ekan, bunga ahamiyat beringlar. Va atf astiqo'u mudof, hu domir muttasil mudofun ila idofa bo'lib mubtado. Zahabu ila al-mat'ami. ذهبوا إلى المطعم. أولار أشخانجة كتلر. أولار أشخانجة كتلر. من بيرد ذهبوا. دمك ذهب لنا يعني فيلن آخرية. ووف ألف قشلسة. فيلن آخرية. ووف ألف. ووف ألف قشل بيزلسة. أولار كوبلكتة. Muzakkar jinsida bo'ladi. Xo'p, bitta oldingi, ya'ni savol jumlamizga ahamiyat beramiz.
أين المصطفى وأصدقائه؟ مصطفى وأنين دوستار قيرد. نبو يرد مذكر جنس ده. مذكر جنس حقده. كيف كتبت؟ فاستي جواب ده ذهبوا إلى المطعمي. ular oshxonaga ketdilar. Fe'lning oxiriga vov alif qo'shib yozilsa, demak, ko'plik uchinchi shaxs, ko'plik muzakkar jinsda bo'lar ekan. Zahaba zahabu fe'l modi tagida hum domir mustatir fa'il bor deb aytamiz. Chunki ular deb aytayotganimiz uchun, demak, hum domir mustatir فائل بار إلى جار المطعم مجرور جار مجرور متعلق ذهبوا في لك قيد رمان ذهبوا إلى المطعم أولار أشخانك كتلر ذهبوا في الماضي تجد هم ضمير مستتر فائل بار إلى جار المطعم مجرور جار مجرور متعلق ذهبوا في لك تمارین و مشق‌لر، بو مشق آفانز آنسان، شنید چون بو مشق دارم از گنه بیارم ما 11 تست نقلم از، 11 تست نبجرم از. التمرین الاولو برنج مشق، حفیل المبتدعه فی کل من الجمل الاتیتی الى جمعین. قیدر من حرکت لرن تغرقویله، حفیل المبتدعه فی کل من الجمل الاتیتی الى جمعین. Quyidagi jumlalardagi har bir mubtadoni ko'plikka aylantir. Quyidagi jumlalardagi har bir mubtadoni ko'plikka aylantir. Misalun, misol, haza talibun. Bu talabadir. Haza ismi ishora bo'lib mubtado, talibun xabar. Mana bu yerda mubtadoimiz birlikda kelyapti. Haza xabarimiz ham birlikda kelyapti. طالبون بول کلیبده یعنی هزه مزکر جنسده طالبون دمیگ مزکر جنسده اینده دمیگ بونه کپلیک ایلندردیم بودگ ها اولائی طلابون بولار طلبالارد ها اولائی اسم اشاره بول مبتدا طلابون خبر دمیگ ها اولائی مؤنث دیم مزکر دیم کپلیک اوچون اشتردیم ko'plik uchun ishlatiladigan, ya'ni yaqinni ko'rsatish uchun ishlatiladigan ismi ishora ekan. Yana shu narsaga ahamiyat beringlar. Haza ismi ishorasi yaqinni, yaqinga ishora qilganda ishlatiladigan ismi ishora edi. Xuddi shunga o'xshab, demak, ha ulai ham yaqin uchun ishlatiladigan ismi ishora. Mana bu yerda mubtadoimiz ha ulai ko'plik shaklida kelyapti. Xabarimiz ham tullabun ko'plik shaklida kelyapti. Demak, tullabun bu siniq ko'plik ekan, jamoat taksir demak, jamoat taksir kalimani ichini sindirish bilan demak yasalar ekan. Demak, siniq ko'plik kalimani sindirish bilan, demak, kalimani ichini sindirish bilan yasalar ekan. Xo'p, bu mashqimizdan 10 ta bajarasizlar. Bu mashqimizdan 10 tani bajaringlar, keyin yana darslarimizni davom etib qo'yganini keyin safar bajaramiz. Xo'p, yana sizlarga bir narsani aytaman. Kitobga yozganingizda iloji boricha qalam bilan yozinglar, ya'ni qora qalam bilan yozinglar. Uchli qalam bilan yozinglar, ruchka bilan yozmanglar. Agar ruchka bilan yozadigan bo'lsanglar, nima uchun keyin ruchka bilan yozib xato qilib qo'ygan narsani umuman o'chira olmaysizlar. Qalam bilan yozishga odatlansanglar, keyin qalamni o'chirishda o'chirib qo'yasizlar. Xo'p, bugungi darsimiz mana shulardan iborat. Savollaringiz bormi? Darsimiz tushunarli bo'ldimi? Kim qayerga tushunmadi? Ustoz, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. So'zlar qaysi birini sindirish kerak? Qaysi biriga vav va nun qo'shish kerak? Qattan bilamizmi? Sekin darslarimiz davomida bu kitoblarni o'qib, o'qish natijasida bilinib qoladi. Masalan, kalimani oxiriga mana hozir shu ekranda ko'rib turamiz. Mana 22, 23, 24, 25-chi jumlalarning oxiriga qarasanglar, qo's ichida mudarrisuna, ya'ni kalimani oxiriga nun qo'shib qo'yibdi. Biz mana shu vav nundan, demak, bu jam'u salim, bu to'g'ri ko'plik deb bilib olamiz. Pastida ham muhandisuna,
ya'ni o'z aslida birligi muhandisun edi. Ya'ni kalimaning oxiriga faqatgina vov nun qo'shib qo'yilyapti. Mana buni ham biz demak to'g'ri ko'pligini bilib olamiz. Chunki kalimaning oxiriga ya'ni birlik holatidagi shakli umuman o'zgarmayapti. Kalimaning oxiriga faqat vov nun qo'shilyapti. Fallahuna xuddi shunday o'zi birlik shakli fallahun edi. Fallahuna bo'lib demak oxiriga vov nun qo'shilyapti. Mana bundan ham biz demak ko'plik, ya'ni to'g'ri ko'pligini bilib olamiz. Mujtahiduna yoki bo'lmasa mana oxirligi kalimamiz muslimuna. Tushunarlimi Sodat? Aha, tushunarli. Jazakalloh xayr. Yana bitta savolim bor. Huani domir munfasilda huva, lekin domir muttasili ka deb o'tgandek, o'tgan darslarimizda ular bo'lsa hum bo'lsa, ikkinchi formasi ham bir xil bo'lar ekanda, ustoz. Boshida ham hum, agar kalimaga qo'shilib keladigan bo'lsa ham hum qo'yaveramiz ekanda. To'g'ri, agar kalimani oxiriga hum domir muttasil qo'shilsa, unda domir muttasil deb aytamiz. Muxlisa, boyasi siz ham shu savol bermoqchi edingiz, men tushunmabman. Hozir naqa tushunib qoldim. Masalan, ma asma uhum dedik, ya'ni ularning ismlari nima dedik. Mana shu yerda ma ism istifham bo'lib xabar muqaddam dedik. Asma u mudof, hum domir muttasili mudofun ilayh dedik. Hozir shuni aniq qiling, shuni oching. Mana yuqorida mana ma asma uhum so'q anaqadek kelyapti. Ma asma uhum. Mana shu yerda demak ularning demak domir muttasil bo'lganda ham hum jumlani boshida kelganda ham, ya'ni domir munfasil bo'lganda ham hum bo'lib ishlatiladi. Masalan, na'am hum mujtahiduna. Ha, ular tirishqoqlardir. Mana bu yerdagi jumlada hum domir munfasil bo'lib mubtado bo'ladi, mujtahiduna xabar bo'ladi. Endi pastimizdagi jumlada ma asma'uhum ularning ismlari nima? Ma ismi istifham bo'lib xabar muqaddam, asma'u mudof, hum domir muttasili mudofun ila. Idofa bo'lib, demak xabar bo'ladi. Demak, domir munfasil bo'lganda ular, demak, hum ishlatiladi. Demak, domir muttasil bo'lganda, ya'ni so'zlarni oxiriga qo'shilib musofin ilayh bo'lib kelganda, da ham, demak, hum domir muttasil. Hum ishlatiladi, faqatgina tarkibda domir muttasil deb, demak, tarkib qilamiz. Tushunarlimi? Aha, tushunarli. Siz Alloh razı bo'lsin. Rahmat. Amin, ajmayin, yaxshi shuni aytib qoldingiz. Xo'p, yana ikkita savol bor. Ustoz, birinchi mashqni yozishdan tashqari yodlash ham kerak ekanmi? Birinchi bo'lib, har doimgidek, yana qaytarib o'taman. Birinchi avval boshlab aslan qilgan uy vazifalar, birinchi bo'lib qoidalarni yozish. Avval boshlab qoidani yozasizlar. Kamida 3 marta o'qiysizlar, ya'ni tovushlarni chiqarib 3 marta o'qiganingizdan keyin men o'qib bergan matnlarni bajarishdan uy vazifani boshlaysizlar. Demak, men sizlarga o'qib bergan matnlarni birinchi bo'lib arabchasini yozib, demak, harakatlarini qo'yasizlar, yonidan tarjimasini yozasizlar, keyin tarkibini yozasizlar. Yozib bo'lganingizdan keyin 3 marta o'qiysizlar. Bu 3 marta o'qiganingizda tovushlarni chiqarib o'qiysizlar. Avval arabchasi, o'zbekchasi, tarkibi. Shu tartibda, demak, oxirigacha davom etasizlar, keyin tamarinlarni bajarishga o'tasizlar. Shu tamrinni avvalu, ya'ni birinchi tamrinni berdim. Birinchi tamrinni 10 ta mashqini berdim. 10 ta mashqni bajarasizlar. Mana shu, demak, darsi davomida agar sizlar haqiqatdan 3 marta, 5 marta o'qib boradigan bo'lsangizlar, buni yana maxsus qo'shimcha yodlab o'tirishingiz kerak yo'q. Eng keragi sizlar shu berilgan nima deydi, sizlar o'qishingiz kerak, qayta-qayta o'qib borishingiz kerak. Agar o'qimasangizlar, ya'ni esingizda qolmaydi. Agar masalan shu 3 martadan 5 martadan o'qiydigan bo'lsangizlar, o'z-o'zidan esingizda saqlanib qoladi. Buning uchun maxsus yodlab o'tirishingiz ham menimcha hojat bo'lmasa kerak. Tushunarlimi, Muxlisa? Ha, tushunarli. Bu yangi slavarga o'xshab ko'rindida, shunga so'ragandim. Agar masalan kimgadir qiyinchilik tug'dirsa, masalan, sizlar oralarda arab tilini endi yangi boshlagan talabalar bo'lishi mumkin. Masalan, ozgina qiynalayotgan talabalar bo'lishi mumkin. Ularga masalan yodlaganda iloji boricha yozib yodlash kerak. Faqatgina nima deydi, anaqa yozib yodlasak, ham yozishni bilamiz, ham esimizda saqlanib qolishi ham osonroq bo'ladi. Agar vaqt
vaqtingiz bo'lsa, agar vaqtingiz kam bo'lsa, shu yozganingizni o'zida 3 marta o'qiganingizni o'zida sig'ib yodlab olgan darajada bo'lasizlar. Tushunarli? Xo'p, savollar bormi yana? Savollar bo'lmasa, bugungi darsimizni mana shu yerda nihoyasiga yetkazamiz. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته